Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun, xudo xohlasa, yangi kelgan Paramit 90, 70 va bu yoqda 50 va 40 ham kabinal traktorlarni qisqacha обзор qilib o'tib ketamiz. Akalar, bu, xudo xohlasa, 90 to'rt поршень, bu to'rt поршень bo'ladi. Buni zo'r tarafi, bunga turbina qo'yilgan. Turbinasi hisobiga bu 160 lik traktorni ishini qilib beradi. 160 ni beradi turbinasi. Traktor shu aytganimizdek to'rt поршень, bu Germaniya va Xitoy совместно ishlangan varianti. Traktorimiz mana og'irligiga keladigan bo'lsak, 904 2 modeli, 3 tonna 15 kilo. Traktorning sof og'irligi 3 tonna bo'ladi. Xo'p, kabinasiga qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana kabinasiga keladigan bo'lsak, kabinasida o'zgarishlar, VOMga ручной qo'yilgan. O'zini qo'l tormozi, mana bunda VOMi 540 ming оборот aylanadi, bemalol пресс подбор, frezar, VOMlik nima ish bo'lsa, hammasini qiladi. Bunda oldi orqa qo'shib ajratib haydayverasizlar. Mana скор lari, xudo xohlasa, shu реверсивный korobkada quyon toshbaqa, o'rtacha tezlik 134, qo'lda gaz va mana orqa навеска larni tushirib chiqarish qo'yilgan. Mana скор lari ham yengil kirib chiqadi. Konditsioner bor va bunda mana magnitofonlari ham boshqacha bo'lib chiqdi mana. Yangilik. 26 modellarda boshqacha bo'lib keldi. Traktorimiz zo'r. Mana yuring, orqasidan bitta ko'rsatamiz. Traktorimiz, xudo xohlasa, bemalol Belarus 950 kiloning ichini indamay qiladi. To'rttalik 30 talik плуг larni tortyapti. Aylanmalarni ham tortib qo'yapti. Traktor, xudo xohlasa, 2 tonnagacha bo'lgan agregatlarni bemalol ko'tarib, aylantirib ishlata oladi. Mana orqasi bu evasida bitta ko'rsatib o'ting. Va mana balonlar toshlari ham qo'yilgan, xudo xohlasa. 40 kilodan bitta tosh, bitta balon 80 kilo toshi bor. Traktorga Deutz-Fahr. Ha, Deutz-Fahr, Germaniya texnikasi. Traktorga 3 yil garantiya servis xizmati qilib beramiz. Ay, bu traktorni 100 150 million so'm bilan bo'lib to'lashga ham chiqazib beraveramiz 1 yildan 3 yilgacha. Pastda nomerlar bor, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Narxi 300 million so'm bo'ladi. Без kabinasichi? Без kabinasi, bu narxini, xudo xohlasa, aksiyada 250 million so'm qilib beramiz. Xuddi shu traktor без kabina varianti. Bog' uchun. Без kabinada ikkita qoldi.